Ismim Javohir. Bugun sizlar bilan uyimizni ko'rsataman. Bu kiraverish xona. Eshikni ochamiz. Bizni uyimiz kattaroq. Bu eshikni ham ochamiz va kiramiz. Sal uzr, qotyapti. Kechirasizlar. Endi kirildik. Mana kirdi. Bu katta tapchan basseyni bor, kattaroq. Bu uyni ichi ikki qavatli. Ikkinchi qavatiga go. Ikkinchi qavatidan tushamiz va ko'chaga chiqib bu dacha kichkinarog'i, bu kichkina basseyn. Bu kiraverish. Bu ko'cha. Bu yerdan kiramiz. Bu garaj, bu mashina, bu oshxona, bu bitta mani xonam, kompyuter, bu tualet xona, dush, vanna, kir mashina. Bu yoqqa kirsak bu yotog'im, shkafim, bu xonada bu detskiy xona. Keyingi xonamiz bu katta zal. Zal va sauna, bu katta saunamiz bu. Keyingi xonamiz ko'cha. Nariyog'ida katta basseynimiz bor yozlik. Xullas, narigi xonalar, detskiy xona. Hozir biza tomga chiqamiz. Tomda nima qilayotganimizni ko'rasizlar. Obuna, like bosib qo'yinglar, kommentariyaga ham go. Hozir biza tomga chiqamiz. Tomda mana bizni tomimiz, bu tom. Uzunligini qaranglar, bu katta bizni tomimiz. Hammaga xayr, let's go. Obuna, like, comment, yo. WhatsApp, yo. Obuna, like, comment.